Yurtimiz hayotiga oid muhim mavzularni yoritishda davom etamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi o'tkazildi. Xalq vakillari bir qator qonun loyihalarini ko'rib chiqishdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisining kun tartibiga 11 ta masala kiritildi. Shulardan 5 tasi, ya'ni 5 ta qonun loyihasi birinchi o'qishda, 1 ta qonun loyihasi ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Dastavval deputatlar tomonidan davlat kadastrlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi. Ta'kidlanganidek, ushbu hujjatda sohani yanada takomillashtirish, ma'lumotlar haqqoniyligini ta'minlash masalalari o'z aksini topmoqda. Qonun loyihasini ko'rib chiqish jarayonida parlament quyi palatasi a'zolari mamlakatimiz va ayrim hududlar tabiiy iqtisodiy salohiyatining yagona hisob-kitobi yuritilishi, sohadagi axborot tizimlari, ularda saqlanadigan, yuritiladigan ma'lumotlarning aniqligini ta'minlash masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Majlisda qonun loyihasi ikkinchi o'qishda qabul qilindi. Shuningdek, yig'ilishda sudlar faoliyatining raqamlashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Sudlarga murojaat qilish, ya'ni davlat organlari, advokatlarni sudlarga ariza shikoyatlarni elektron berish tartibi qonunda ko'rsatib o'tilyapti. Ikkinchisi, sudlarga chaqiruvlarni xabardor qilish tizimini, demak, SMS orqali joriy qilish taklif etilyapti. Uchinchidan, murojaatlarning qay holatda ekanligini onlayn kuzatib borish, qaysi bosqichda ekanligini kuzatib borish imkoniyatini beryapti. Keyingisi, taraflarni sud protsessida ishtirok etishda mobil vositalar orqali, ya'ni video konferensiyalar, mobil telefonlar orqali sudga bormasdan ishtirok etish imkoniyati berilyapti. Shu bilan birga majlisda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur hujjat bilan elektron tijorat ishtirokchilariga ularning milliy reyestriga kiritilgan yoki kiritilmaganligidan qat'iy nazar foyda solig'i va aylanmadan olinadigan soliq bo'yicha imtiyozlar berilishi, yangi barpo etilayotgan bog'lar, tokzorlar va tutzorlar egallagan yerlarga yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'i bo'yicha imtiyozli davr 3 yildan 5 yilga uzaytirilishi belgilanmoqda. Yana bir kiritiladigan o'zgartirish shundan iboratki, yoshlikdan nogironligi bo'lgan yoki birinchi yoki ikkinchi guruhda nogironligi bo'lgan shaxslarni ulardan olinadigan daromad solig'i eng kam shaqqini 41 baravarida oldin chegirib tashlanardi, shuni 3 baravarigacha ko'tarilyapti. Bilamizki, bizda tekstil sanoati jadal sur'atlar bilan rivojlanib bormoqda. Shu sababdan tekstil sanoatini, bo'yalgan mato, tayyor mahsulotlarini ishlab chiqarishda eksportga yo'naltiriladigan bo'lsa, ushbu tashkilotlar 2022 yil 1 fevraldan boshlab ishlab chiqargan mahsulotning 80%dan ko'prog'ini eksportga yo'naltiradigan bo'lsa, ijtimoiy soliqni 1%ini to'lash bo'yicha imtiyoz berildi. Shu bilan birga majlisda deputatlar qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibi soddalashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Yer kodeksiga o'zgartishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini birinchi o'qishda ko'rib chiqdi. Qator fikr mulohazalaridan so'ng parlament quyi palatasi a'zolari mazkur qonun loyihasini qabul qildi. Shu bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi o'z ishini yakunladi.